Familyar Max nomidagi o'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan. Dublyajda artistlardan Rima Ahmedova, Mukambar Rahimova, Hojakbar Nurmatov, Rixsvoy Avazov, Ne'mat Alimov, Yoqub Ahmedov, Shirin Azizova, Noila Toshkenboyeva va boshqalar ishtirok etadi. Avtor nomidan tekstni Fayzulla Ahmedov o'qiydi. Dublyaj rejissyori Ilyos Yoqubov, ovoz operatori Izzat Rahmatullayev, tarjimonlar Mirtemir va Qodir Mirmuhammedov. Redaktor Yoldosh Abdukarimov. Uch qiz darcha yonida qishki oqshom chog'ida urchiq yegirar edi. Gar bo'lsam men malika, gap qush dedi. Olamga o'zim yakka berardim to'y maraka. Gar bo'lsam men malika, der o'rtancha singilcha. To'qib berardim mata butun elga albatta. Gar malika bo'lsaydim, dedi kenja singilcha. Men shohimga taxlab berardim, o'g'lon. Naq shunday degan hol eshik ochilib, darhol kirib keldi banogoh yurtni. Bo'l malika, tug'ib bergin sen menga bir o'g'lon. Sintya, sizlar ham popov qizlar, yuringlar, totov qizlar. Bizlarga ergashingiz. Mella borur, singlingiz. Biringiz oshpaz bo'ling, ikkinchingiz bo'z to'qing. Oh, paysalga solmay hech qizni oldi o'shal kech. O'ltirishdi ikkovlon yosh malika, shoh saltan.
bu pay barardı uruş. Şah saltan başlab yürüş, yüzlendi tülparıga. Unutma der yarıga, ihtiyat bul uzinge, turgun bergen sözinde. Ketkençe köp zaman cengde yurdu şah saltan. Yetip ayı günü ham koçkar dey tetik bardam oğul kurdu kelinçek. Huddu ana bürgüttek çakalakka parvana girgittan bulur ana. Bacarıp uz vadasın şad kılaydib dadasın cunattı çopar şükün şahke suyunçı üçün. Tokuçu ve aşpaz kız, babari hayyalmağız, singilden uç almakçı, çapar yolun tosmakçı. Malika tug'di, biroq na o'g'il na qizaloq, na qurbaqa, na baliq, noma'lum bitta mahluq. Azap çunam, padişah eşitken hamam, nahuş ve şum haberini, asmak buldu çaparını. Kutsun benim qaytishim, qonuniy hukm etishim. Thank you.
Dinlen amrım boyarlar, oturmastan hayaller. Gark etilsin pınhana, badbaht bola ham ona. Oh! Yarlık bulgeç ne çare? Bayarlar ham dilpare. Boysunışıp fermana yurdular koşk tamana. Okudular şah hatın ana bala kısmatın. Gark aylansın pinhana badbaht bala ham ana. Keyin tez işke tüşüp, bekege oğlun koşup, boçkege cayladılar. Mom sürtüp mayladılar. Attılar dengiz taman, buyurgen deyip şah saltan. Tınık kukta yıldız lavullar, kuk dengizde tolkın şavullar. Kukta bulut süzedi, suda boçka yüzedi. Boçka tebrengen sarı, şorlik beyva singarı, malike ah çekedi, kuz yaşını tukadı. Oğul bolsa, tınmayın o sardı saat sayın. Hay tolkın, azat tolkın, sen şoksan hem ser şoqın, öz erkinçe yayraysan, dengiz taşın qayraysan, kemalarını kotarıp, xohlaganda tontarıp, köprasan, taşasan, qırğoqlardan aşasan, bizni xalos etkilsin. Va sohilga ertkin sen. To'lqin gapga unadi, qirg'oq tomon jo'nadi. Bochkani astagina qo'yib suv yoqasiga, qaytdi tez orqasiga. Ona va o'g'in erkin atrof boqdilar sekin. Ko'rdilar keng chamanzor o'rtasida tepa bor. Aylana yashil dengiz cho'qqida eman yolg'iz. O'g'lon o'ylanar andak. Topmoq kerakdir yemak. Eman sari yo'l soldi. Bir shoh sindirib oldi. Uni egib shu zamon yasadi ajib kamon. İngiçke çıvık aldı, ok yasab yonga saldı. Son jonadı udarrov su boyidan izlab ov.
yurmak oğlan. Xalaskori bo'l omon. Qutqarmading oq qushni. Xalos etding sen qizni. Kalxatni o'ldirmading. Jodugar o'ldirganing. Unutmam seni mutloq. Topursan meni har choq. Endi bo'lsa ortga qayt. Qayg'urma. Tinchgina yot. Ko'zin ochsa shahzoda ne hodisa dunyoda. Qarshisida bir shahar paydo bo'libdi shahar. Kungralik qasri bor, aylanib baland devor. Oq devor orqasida cherkovlar, ezgu joylar va uylar orasida talay naqshin saroylar. Yurdular şahar tamam. İçkari kirgen zaman çalınar şadı yana. Hayran oğul ve ona. Hamma yoqdan betoxtov yog'ar olqish va maqtov. Shahzodaning boshiga knyaz burg kiygizishar. Ham kelishib qoshiga sen knyazimiz deyishar. Ona rozi bu baxtga. O'g'il kirib poytaxtga knyaz mansabin oldi. Knyaz Gvidon ataldi. Dengizde şamal eser, kema tolkınını keser. Yelkenlerini şişirip, kema uçar pışkırıp, mavhum aral yanıdan, gavcum şahar yanıdan. Top gümbürlep kırgakta, çarlar onu kırgakka. Sahil tushgach shu on kelib knyaz Gvidon ziyofat qildi avval, shundan so'ng berdi savol. Nima xarid qildingiz? Qay yurtlarda bo'ldingiz? Javob qildi bir mehmon. Biz kezdik butun jahon. Tulki, sovsar, qunduzlar sotdik ko'p yurtda bizlar. Endi buyan orolin yonlab sharqqa keturmiz. Buyuk sultan yurtiga nasib etsa yeturmiz, dedi shunda Gvidon. Janoblar boring omon, ko'pirgan dengiz osha sultan yurtiga yeting va mendan salom elting. Mehmonlar ketdi shosha. G'amgin knyaz Gvidon qarab qoldi parishon. Salom knyaz oktab o'g'lon, nega holing parishon? Javob qildi knyaz shu on. G'ussa-yu zur meni bil, otamni qumsaydi dil.
Şunun için kaçtır kongil. Onda bolsa. Hop kanyas. Kongilini buzma doktut. Hazırca sen kimin bol. Kema sarı olgen zor. Akkuş sözü çıkıp çın. Gividon boldi çivin. Darhol uçup ketti u va kemaga yetti u. Asta qonib kemaga o'zin oldi panaga. Daydi yel esib yurar va kema sho'x yugurar. Orol yonidan o'tar, saltan yurtiga yetar. Olisdan jozibador ko'rinar aziz diyor. Tushar hamma qirg'oqqa, shoh chorlaydi qonoqqa. Chivin ham uchib ketdi, u ham saroyga yetdi. O qaylarda bo'ldingiz, so'zlang nelar ko'rding? Ne gap olis tomonda, ne mo'jiza jahonda. Ko'p o'lkalarda yurdik. Shunday mo'jiza ko'rdik. Bir orol bordi toshloq. Bandargohsiz va ovloq. Na bir jonzot uchrardi, yolg'iz eman o'sardi. Endi unda ajoyib shahar bor, ko'p g'aroyib. Oltin qubba, cherkovlar, chamanzorlar, yaylovlar. Unda hokim knyaz Gvidon salom aytdi senga u dildan. Bu gaplardan saltan hayron dedi. Agarda bo'lsam omon, orolga borgum albat. Knyazla qurgum suhbat. Hoy, shumi ajib xabar. Orolda emi shahar. Qulay sizni men hayron. Bir o'rmonda go'zal olmaxon tinmay qo'shiq aytarmish, hadib yong'oq chaqarmish. Yong'oqlar to'qmag'izmish, sirti tilla po'choqmish, zumratmish mag'zi uni. Mo'jiza derlar buni. Ochildi shohning bahri, oshdi chivinning zahri. Va xolasin o'ng to'zin, chaqdi xo'p shaylab o'zin. Oshpaz rangi oqardi va g'ilay bo'lib qoldi. Xizmatkorlar shum kampir, hamda o'rtancha singil ayuhanno solishdi, chivin quvib qolishdi. Xavsenimi shoshmay tur, deb chuvillashtirosa, chivin darchadan osha, orol tomonga uchur. Yana knyaz qirg'oqda, ko'zin uzmas yiroqdan. Salom knyaz o'ktam o'g'lon, nega holing parishon, rutubatli kunday noxush. Javob qildi knyaz shu on. O'zingiz-u meni oqqush, yigit kishi rost aytadur. Bormish o'rmon qaydadur, unda olmaxon bormish, ko'p mo'jizakormish. Knyaz aslo yemag'am. Qo'y o'ksima jongina. Men uni xo'p bilaman, senga tayyor qilaman. Лицом кругланичком.
кто не носит дорогие подарки. Ольма Аккуш, Тангрым бер озин юпанч, насып еткел сен унге куванч. Князь Алмахан үчін уй салды биллур бутын. Тайын қылып қаравул, мұрзаге әмір етті үл. Ал деп, яңғақ қысабын. Гивидонге дарамет, Алмаханге шан шүхрет. Денгізді шамал есер, кема толқынны кесер. Елкенлерні шіріп, кема үчар пішкіріп. Яқалап тик аралны, янлап азым шахарны. Туп гумбырлап қырғақта, чарлар уны қырғаққа. Сахыл түшке шу ан, келіп князь Гивидон, зияфат қылды әввал. Шундан соң берді савал. Нама харид қылдыңгіз, қай юртларда болдыңгіз? Жавап қылды бір мехман. Біз кездік бұтын жаған, саттік айғыр атпаққас. Don zotiga bo'lgan xos. Endi bu yon orolin yonlab olis ketirmiz. Buyuk sultan yurtiga nasib etsa yeturmiz. Dedi shunda Gvidon. Janoblar boring omon. Ko'pirgan dengiz oshing. Sultan yurtiga shoshing. Unga knyaz Gvidon tilaydi sog'liq omon. Mehmonlar qulluq etdi va yo'lga tushib ketdi. Kinaz dengizga bordi, suvda oqqushni ko'rdi. Qistadi u ketay deb va otamga yetay deb. Oqqush ham suv sochdi mo'l, boshdan oyoq yigit ko'l. So'ng bo'lib pashsha surat ucha qoldi shu fursat. Kemaga qo'nib oldi. Teşke kirip aldı. Daydı yel esip yürer, yel keme şok yugurar. Aral yanıdan otar, saltan yurtiga yeter. Qaylarda bo'ldingiz, so'ylang nelar ko'rdingiz? Ne gap olis tomonda, ne mo'jiza jahonda? Javob qildi bir mehmon. Biz kezdik butun jahon. Ko'p o'lkalarda yurdik. Shunday mo'jiza ko'rdik. Dengizda bir orol bor, naq bir shaharki zardor, oltin qubba cherkovlar, bog'roqlar, yaylovlar. Qasr oldida bir archa, ostida billur uycha. Olmaxon yashar unda, tong chog'i turib kunda, tinmay qo'shiq aytadi, ha deb yong'oq chaqadi. Yong'oq mag'zi tiqmachoq, sirtlari tilla po'choq, mag'zi toza zumraddan, olmaxon ko'p izzatda. Bu yerda hamma boy to'q, faqat qasr, kulba yo'q. Unda hokim knyaz Gvidon aytib yubordi salom. Bu gaplardan shoh hayron. Agarki bo'lsam omon, orolga borgum albat. Knyazlar qurgum suhbat. Bu kimga ham yoqarmish olmaxon? Tosh chaqarmish, o'ynarmish, oltin sochib, zumrat olarmish ochib. Toplarmış uyum uyum. Kimge kerek bu buyum? Rast mı yalgan kim biler? Kim ham kulakka iler? Bundan acayibi bar. Mucize ger bilsengiz. Kopiktek taşıp dengiz. Guvullar mungli ingrar. Şovkın salıp har tamam. Dalga salur be aman. Paydo bo'lur shu zamon, tanlari o'tday yorqin, 33 ta pahlavon, bari norg'il va durkun, novqiron o'ktam o'g'lon, bari
terilgan raso boshliq Chernomor bobo. Mana sizga ajoyib bir mo'jiza, g'aroyib. Ochildi shohning bahri, qistab pashshaning zahri, chaqdi o'nglab o'zini, xolasi chap ko'zini. Xola rangi oqardi. Uyam g'ilay bo'p qoldi. Baqirishdi, ushla tez, ha, tutib ol, darrov ez, ha, seni deb quvlashdi. Tipirlashdi, chuvlashdi, lek knyaz darcha osha, uchdi yurtiga shosha. Salom knyaz, o'ktam o'g'lon, nechun holing parishon, rutubatli kunda noxush. Javob qildi knyaz shu on. U Sezar, meni oqqush, eshitdim bir mo'jizani, men istardim o'shani. Ne ekan o'sha narsa? Dengiz bormish qaytadir. Guvullar shovqin solar, o'kirgancha har tomon tashlanarmish beomon. Suvdan chiqarmish shu choq, tonlari o'tday porloq, 33 ta pahlavon. Oqqush knyazga dedi. Tashvishing shumi edi? O'ksima tasadduq. Man bilaman bu sirni ham. Ular dengiz martlari, og'alarim tur bari. Qayg'urma hech, bora qol. Og'alarim kutib ol. Oqqush yubordi o'g'lon va shunday bo'ldi farmon. Biz shahringa soqchimiz, kechalar poylaqchimiz. Shu bugundan har mahal birga bo'lurmiz tugal. Suvdan chiqib yurgaymiz, qal'a qo'rib turgaymiz. Hayr, tezda ko'rishamiz. Endi dengiz tushamiz. Yelkanlarni shirib, kema uchar pishqirib, yoqalab tik orolni, yonlab azim shaharni. To'p gumburlab qirg'oqda, chorlardi qirg'oq yoqqa. Nima xarid qildingiz? Qay yurtlarda bo'ldingiz? Javob qildi bir mehmon. Biz kezdik butun jahon. Oldi sotdi bizni yumush. Oltin, po'lat, toza kumush. Endi bu yon orolin yonlab olis keturmiz. Buyuk sultan yurtiga nasib qilsa yeturmiz. Dedi shunda Gvidon. Janoblar, boring omon. Ko'pirgan dengiz oshing, sultan yurtiga shoshing. Denki knyaz Gvidon tilaydi sog'liq omon. Knyaz dengizga bordi. Suvda oqqushni ko'rdi. Yol bordi. Toqatim toq, uchmoq istayman tezroq. Oqqush ham suv sochdi mo'l, boshdan oyoq yigit ko'l. Qarasaki shu fursat bo'libdi arisfat. Vizillab ucha ketdi, kemani quvib yetdi. Qo'ndi orqa eshikka va joylandi teshikka.
qaylarda bo'ldingiz? So'ylang, nelar ko'rdingiz? Ne gap olis tomonda, ne mo'jiza jahonda? Ko'p o'lkalarda yurdik, shunday mo'jiza ko'rdik. Dengizda bir orol bor, unda shahar bor zarkor. Har kun dengiz huradi. Mo'jiza yuz beradi. Ko'piradi, toshadi, qirg'oqdan ham oshadi. Shovqin solar beomon, zohir bo'lar shu zamon. 33 ta pahlavon, navqiron o'ktamoqlam. Ul erlardan hech qachon bo'lmas tantiroq posbon. Unda knyaz Gvidon senga yubordi salom. Bu gaplardan shoh hayron. Agarda bo'lsam omon orolga borgum albat. Knyazla qurgum suhbat. Qizg'ishim hali. Suvdan lashkar chiqarmish, orolni qo'riqlarmish. Kim bilsin rostmi yolg'on? Kimni buqlar hayron? Mo'jiza bor jahonda. Dengizdan chap tomonda bir shoh qiz yashar barno, ko'z uzib bo'lmas aslo. Kun xira bo'lar kunduz, tunda porlar naq yulduz. Sochdagidan oy boqar, manglayda yulduz bo'lqar. Yursa xo'p sallanadi, tovusday tovlanadi. So'zi elga yoqadi, buloq suvday oqadi. Mo'jiza bu ajoyib, ajoyib bu g'aroyib. Bo'ldi yana to'palon. Yordam bering, o'laman. Voy, baqiraymasdan ushlatingiz. Voy, tuan, voy, darrov yiz. Hapsanini shoshmay tur. Orqasidan tez yugur. Ushla. Voy, Knyaz darcha osha, usti yurtiga shosha. Salom, knyaz, o'ktam o'g'lon. Nechun holing parishon? Rutubatli kunda noxush. Javob qildi knyaz shu on. Hasrat ezur meni oqqush, hamma uylangan. Yolg'iz men soqqa boshman yorsiz. Ko'z ostinga oldingmi biron qiz? Bildingmi? Shoh qiz yasharmish barno, ko'z uzib bo'lmas aslo. Kun xira emish kunduz, tundamish misli yulduz. Porlarmish oy boshida, yulduz balqir qoshida. Yursa xo'p sonlanarmish, tovusday tovlanarmish. So'zi elga yoqarkan, buloq suvday oqarkan. Aytchi, bu rost yo yolg'on? Ha, to'g'ri, shunday qiz bor. Lekin anglaginki, yo qo'lqopmas otsang yerga, yoki qistirsang belga. Gaplarimga quloq sol. Har yoqlama o'ylab qol. Afsus qilmagin keyin, o'zingga bo'lur qiyin. Sevdim o'shal jononni, izlayman keng jahonni. Yayov mayli kezaman, ul shoh qizni topaman. Oqqush xursindi birdan. Izlama, qo'y olisdan, yaqin, baxting mard o'g'lon.
Men man shoh qiz, Gvidon. Soch tagidan oy boqar, manglayda yulduz balqar. Jonginam, onaginam, sayladım o'zimga yor. Sizga qiz itoatkor. So'raymiz biz ikkovlon davri davron surmoqqa, uzoq umr ko'rmoqqa fotiha bering, onajon. Dengizda shamol esar, kema to'lqinni kesar. Yelkenlerini şırıp, kema uçar pışkırıp, yakalap tik aralını, yanlar azım şaharını. Top gümbürlap kırgakta, çarlaydı kırgak yakka. Nima harit kıldingiz, kay yurtlarda buldingiz. Cevap kıldı bir mehman. Biz kezdik bütün cihan. Savda kıldık biz yayrab, nefis mallarını saylab. Endi bu yan aralın, yanlab, şarkka getirmiz. Büyük saltan yurtiga nasip kılsa yeturmiz. Canablar, barin aman. Kopırgan dengiz aşin, saltan yurtiga şaşin. Aytin barıp saltanga, kelmakçiydi mehmanga. Xabar yo'q undan hamon, kutish hammadan yomon. Mehmonlar ketdi tugal. Knyaz Gvidon bu gal qoldi o'z makonida. Sevgan yori yonida. Shoh yugurar, orol yonidan o'tar, saltan yurtiga yetar. O qaylarda bo'ldingiz, so'ylang nelar ko'rdingiz? Ne gap olis tomonda, ne mo'jiza jahonda? Mehmonlar javob qildi. Biz ko'p yillarda bo'ldik, ko'p o'lkalarda yurdik. Shunday mo'jiza ko'rdik. Dengizda bir orol bor. Unda shahar bor dondor. Oltin qubba cherkovlar, bog'lar, yaylovlar. Qasr oldida archa, ostida billur uycha, olmaxon yashar unda, tong chog'i turib kunda. Tinmay qo'shiq aytadi, hadeb yong'oq chaqadi, mag'izlari tiqmachoq, sirtlari tilla po'choq, mag'zi toza zumraddan, olmaxon ko'p izzat. Yana bir yangi xabar, tinmay dengiz ko'pirar, qutirar hamda toshar, qirg'oqlardan ham oshar, shovqin solar beomon, zohir bo'lar shu zamon, tanlari o'tdek yorqin, 33 ta pahlavon, bari norg'ul va durkun. Navqiron, o'ktam o'g'lon, bari terilgan raso, boshliq chernomor bobo. O'shalardek hech qachon bo'lmas mart, tamti posbon. Knyaz yori bor barno, ko'z uzib bo'lmas aslo. Kun xira bo'lur kunduz, tunda porlar naq yulduz. Soch tagidan oy boqar, manglayda yulduz balqar. Unda hokim Gvidon, nomi tillarda doston. Senga ko'p salom aytdi, o'pka qildi Gvidon. Axir bo'lmoqchi edi-ku mehmon, dedi shavkatli saltan.
kemalarını saylaşını ve seferge şaylaşını şah betaqat emretti. Cahil oşa yelmağız, tokuçu ve aşpaz kız saltanını barmasın der, aralını kurmasın der. Kimman, kudak, yakı şah, dedi saltan banaga. Get kim bugün? Dedi yu, yer tepinip eşkini ters yapkança ketti u. Valide malikam, senam güzelim bekam, bakın ana tomonga, otam, kelur bu yonga. Kemalar yelar edi, şah saltan kelar edi. Zambaraklar gumburlar, qo'ng'iroqlar ham yangrar. Kinez tuşar kırgakta, şahını kütüb almakta. Tokuçu aşpaz kızını, şum kempir yalmağızını. Saroyga yurar. Qopqada mardlar turar. 33 ta pahlavon hangu mang bo'ldi saltan. Bari yosh, bari ko'rkam, norg'ul azamat o'qtam, bari terilgan raso boshliq Chernomor bobo. Hovliga o'tar barcha. U yerda baland archa, olmaxon kuylar yangroq, ham chaqar oltin yong'oq. Chaqib zumrat oladi, qutichaga soladi. To'lib ketibdi har yoq, oltin po'choq, zar yong'oq. Shoh ko'rgan on tanidi. G'ayrati jo'sh uradi. Tajang va lol so'radi. Senmisan? Ne hol o'zi? Ayt. Tomog'i quradi. Shoh ko'zi yoshlanadi. To'quvchi va yalmog'iz kampir bilan oshpaz qiz bo'lishdi aybga iqror va yig'lashdi zor u zor. Shoh ko'ngli yumshab ketdi, uch chovin ozod etdi. Yozildi dasturxonlar, bazm qurdi mehmonlar. Kech kirdi, to'y qizidi. Shirakayf shoh mizg'idi. Men shu to'yda bor edim. Boza ichdim, bol yedim. Sal ko'llandi mo'ylabim, shu yerda adoq gapim. Film tugadi.